Assalomu alaykum aziz do'stlar, bizni kuzatib borayotgan obunachilar. Bugun sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan mashinkamiz Choyka firmaniki. Bu mashinkamiz oddiy chok mashina, ya'ni avtomat emas, oddiysi. Zakretka berish, lapkani ko'tarish, ipini qirqish, hamma yo'g'i ruchnoy qo'lda bo'ladi. Mashinkamiz hozir yoqamiz. Yoqdik. Tezligi en balanti 3700, en pası 200 tezli bo'lish kerak inshaalloh. En pası 200 tezli, en balanti mana 3700. 3700 tezlikda hozir men sizga mashinka haqida yana Alloh bergan bilimim bo'yicha chiroyli qilib tushuntirib o'taman. İp o'tkazish yo'llarini avvalgi qo'yilgan videolarda agar e'tibor berib ko'rgan bo'lsangiz, o'sha oldingi videolarimiz bilan bir xil. Mana birinchisidan o'tkazamiz. Ko'p chevarlarimiz mana shu ip o'tkazishda o'zgina xatolik qilishadi. O'rtadagisi qoladi-da. Uchinchisidan o'tiladi. İp aynalı o'tish kerak, zigzag bo'ladi. Mana ipimiz aynalı o'tdi. Pastdagi bunda regulator 2 ta. Mana bu regulatorimiz yonidan ham 2 marta aynator o'tkazamiz. O'tgandan keyin xuddi o'sha regulator tevasidan pastga qarab olib tushamiz. İpimiz pastga tushdi. Pastdagi mana regulatordan o'tkazdik. Mana simchasidan o'tkazib qo'ysak, bunga ham ilib simchasidan foydalanmoqchi bo'lsak, mashinka tikib ketayotganda qalin mato yoki yupqa matolarda tayda halqa bo'lib qoladi ham bo'lsa, mana shu narsa tortib o'sha halqani yo'qotishga yordam beradi. Hozir hamma chevarlarimiz uji buni ishlatayotgan odamlar bilib olgan. İp tashqaridan ichkariga o'tadi. Boshqa mashinkalarda, qora mashina, o'zimizning eski zingirlarda ichkaridan tashqariga o'tadi. Ularda hammasi tashqaridan ichkariga o'tadi. İpimiz o'tdi. Qancha tekshiramiz. Qancha ipimiz bor. Planımız oldu tezligini. Bu 3700 tezligida turibdi. Markani ko'taramiz. Matoni qo'yganimizdan keyin endi tikib ko'ramiz. Chokimiz to'rda turibdi. O'rtacha hisobda chevarlarimizni to'g'ri 4-inchi razmerdagi 4 mm'dagi qadamda tikishadi. Xo'p, orqa tomondagi chokimiz, oldi tomondagi chokimiz yaxshi. Umuman olib qaraganda mashinkamiz magnet motor, rasxod 550 watt. Past tokda ham ishlayveradi. Ya'ni bu tok umuman 110 dan pastga tushib ketsa ishlaydi degan gap emas. 170, 160 bo'lgungacha tok 220 tokimiz 160 bo'lgungacha ishlayveradi. Hech qanaqa muammo keltirmaydi. Mashinkamiz yog'i pastda turadi, o'sha boshqa mashinkalarga o'xshab. Uni ichida turmaydi. Averlolarga o'xshab ichida turmaydi buni yog'i. Naychani zapravkasi tevadan ishlashlari zo'r. Bu knopkasi yinani pastda yoki tevada qolishini belgilaydi. Mana hozir pastda qolyapti. Har doim tikkanizda yina pastda qoladi. Yina pastda qolyapti. Pedalda past tarafini bossangiz ko'tarib qo'yadi. Agar shuni knopkani bosib yina tevada qoladigan funksiyasini yoqib qo'ysangiz, har doim o'zi yina tevada qoladi. Mana knopkasi o'sha yina tevada qolsa pastga tushirish uchun yoki tevaga chiqish. Ishlashlari zo'r.
Bu maşinkamızın narxi 280 dolar atrofida. Bu maşinkamız chet el mahsuloti bo'lganligi uchun o'zimizni milliy valyutaga hisoblaydi ham bo'lsa, o'sha dollar kursi oshgan tushganligini hisobiga aniq bitta narx aytamiz, lekin valyutaga sotib olingan, ya'ni valyutaga hisoblab sotiladigan narxi 280 dollar. 280 dollar garantiyalari bor, ishlashlari zo'r. Asosiysi mato tanlanadi. Mashinkamizning modeli 8800. Mana 8800D modeli. Mashinkamizning yog'i pastda turadi. Bu yog'ini pastyanni ishlatadigan chevarlar 6 oyda almashtirish kerak. Bu 6 oyda tugab ketmadi-yu boshqa bo'lmadi degan fikr bo'lmasligi kerak. Bu yog' qo'yiladi. Qo'yilgandan keyin nasos tebaga sorib chiqarib, tebalarni yog'lasa ancha qiyinlashib qoladi. Agar shu yog'ni vaqtida siz almashtirib tursangiz, ishlashlari zo'r bo'ladi. Mayitdagi ichkaridagi o'zini mexanizm detallari yemirilishi ancha oldini olasiz. Mana bosadi xonlarni ham temirdan qo'ygan, mana ba'zi birlarda plastmassa bo'ladi, lekin buni temir qo'ysa ham, plastmassa qo'ysa ham uncha ahamiyatga ega emas, chunki bu turjinani ushlab turadigan narsa xolos. Ko'p joylarda temir qo'ygan, aslida tushib ketsa sinib qolmaydi deydi. Bu hech qachon tushib ketmaydi bu mashinka. Savol va takliflar bo'lsa, kommentar orqali, bo'lmasa telefon raqamlarimizga telefon qilib, bemalol o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishguncha.